Mastlar olamin sayrayladim. Sayr etib men bir yoq hayrayladim. Eng ajab olam ekan bu olami. Sayr qilsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda bir to'ynuq ekan har bir bino. Ul binolarning ichida yo'q havo. Surisi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q. Aqrabolar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Be o'chog'u, be palosu, be tanur. Be taomu, be libosu, qayda nur. Aksarin tomin bosibdur xori xas. Sohibi bor-ku va lekin benafas. Tomi ham, devori ham tuproq yurur. Eski g'ordin ham qorong'iroq yurur. Ustida sonsiz chumoli yo'rg'alar, ey, turli-turli qurt qumursqa o'rmalar. Qor yomg'ir tomlarin qilmish harob. Loyga aylanmish tani oliy janob. Indamaslar olamin sayrayladim. Oh, sayr etib men bir yoq hayrayladim. Bu binolar yonma-yon katta kichik. Ba'zisi kimni uyi nomi bitik. Ba'zisin ustunda naqshin korlik, sangi marmarga bitib yodgorlik. Ermi xotinmi, qarimi, yoshmi, yoki jodu ko'zmi, qayg'och qoshmi? Kambag'almi, boymi yo olimmi? Yo.